birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Assalomu alaykum xalq mehri YouTube obunachilari. Bugun tabrik loyihamizning yangi qismi. Do'stlar, bugun Ilhom akang nomidan ayoli Laylo opani tug'ilgan kuni bilan tabriklab keldik. Do'stlar, bugun Suqrob kafeda, ajoyib kafeda tabrik loyihasini o'tkazamiz. Do'stlar, biz bilan bugun Azamat Bekjanov birgalikda hamkorlikda qazdiramiz do'stlar va yozdiramiz. Agar sizlarning ham tabrik loyihalaringiz bo'ladigan bo'lsa, pastdagi raqamlarga murojaat qilishlaringiz mumkin. Azamat Bekjanov, xalq mehri, birgalikda bosam do'stlar. Ketdik ishga. Seni yaxshi ko'rardim muhabbat.
yerde qolib ketdi muhabbat. Kimda xato, kimda ayb, bilmayman, bilmayman. Yolga tushsa yoningda qo'ymayman, qo'ymayman. Savollarimga javob olmayman, olmayman. Seni yaxshi ko'rardim muhabbat. Kimda xato, kimda ayb, bilmayman, bilmayman. Yolga tushsa Thank you.
Thank you.
mehrim kanalning tabrik loyihasiga agar sizda ham murojaatlar bo'lsa, pastdagi raqamlarga telefon qilib, biz boramiz sizlar bilan. Agar sizga yoqqan bo'lsa, bir like qilib